Vaalaykum assalom. Yaxshisan bola? Yaxshisan. Ya bolam. Yaxshimisan? Adang yaxshimilar? Ha, shu yerdalar. Sizlar yaxshimi? Hamma Nimaga ketyapsizmi? Qarab ketyapsizmi? Salom. Sizlar yaxshimi? Charchamasmisiz? Rahmat, xudoga Yaxshisizmi? Ha, baraka Ishlaringiz toping. bo'ptimi? Yaxshi bo'ldi, chiroyli joy bo'ldi, ancha farishta bo'ldi. Ya, assalomu alaykum. Bormang Patul aka. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Ha, rahmat. Bosh bo'lib. Ha, yaxshi-da. Hozir. Yaxshimisan? Rahmat. Xudo Sog'liqlaring yaxshi? yetkazganingiz. Tinchmisan? G'amnay. Suv. Suvmi? Ha, suv. Voy, suv. Gazsiz. Mayli. Kelaman bundan. Tur. O'tirmamiz. Yo'qot kelar. Ana. Qani otingni bir Yunusmidi, bir Yusufmidi? Bir Yusufam, bir Yunusan. Yo, o'tiring. Ukam Rahmali bir Yunus edi. Bir Yusuf. Sen Bo'ldi, Yusufsan. eshitdim men. O'tirma bunda. Yuring, ayollarni ko'ring, chiroyli. Ayollarni bekitgan ancha. Oshxonalarni ochdinglarmi? Ha, ko'rmaganmisan bu yerda? Oshxonalarni ochdinglarmi? Yo, xonasi bor. Hamdan buyog'i edi ancha. Ha? Katta joy bo'ldi, bu yerdan buyog'i edi, ancha joy bo'ldi deyman. Ha, shularni qo'y. Okey, rahmatli. Muxtor akam, bu yerda oshxona, xonalari ko'p. Daryoda. Ancha joyni. Yon to'g'irlikman yurdim. Oshxonalar chiroyli joy bo'ldi. Ko'rdingizmi? Nechtayam qormaylar. Charchamayapsizlarmi? Xudo quvvat bersin. Barakalloh. Piyolar ham ancha joy bo'ldi. Daryoda tandirxona. Ha, aytdim, nariyoqqa chog'iravergandi. Bekitgan zovurdan keyin latolarni to'g'irlagin dedim. Nariyoqqa chog'iravergan u yoqqa ketaveradi. Zovurlarni to'g'irlagin dedim. Anayoqqa turpoqlar tushirdim men. Qaqa. Anayoqqa. Zovur chetiga nari betdan. Keyin fermer taqab haydab tashadi bu yoqni. Ha. Hamma ozgina paracha qilinadi keyin. Nariyoqqacha ketaveradi u yoqqacha. Olavergin nariyoqqacha. Endi bilamanimcha keyingi bilamanimcha bekitib qo'yish chiroyli qilib ham plakatlarni olib kelishdi. Keyin ham joy qilgan, bu yoqqa ham joy bo'laveradi, mana yoqlar ham dedim. Mana nimalarni qo'ysa dedim. Yo'qdan tekish joy qilsa ham joy bo'ladi kech payt salqinda dedim. Talavarlar dedim. Anaqa zon to'qib qo'ygan ustiga deyotgandim. Chiroyli bo'ladi, zon to'qisa ana karavat ustiga. Ana nima qilmaydi, shoh kabbani tushmaydi. Dedim, qilinglar, oyam odam qiladi burada. Chiroyli joy bo'ldi. Ancha. Daryoxonalar oxirigacha ancha joy. Ha, bunga. To'rtta xonasi ishlasa ham bo'ladi. Endi ko'radi, men ham o'tiraveradi kechqurun. Ustiga men aytdim, nima qiyin dedim ani bolalarga. Nima qilib bergin deyotgandim. Zon to'qilib. Ya bo'lmasa ani bor prezidentlik zon to'q. Shunday qilib qo'ysa, O'tiranchi. chiroyli bo'ladi, ishlama tushmaydi, nima qiladi. Voy, akam yaxshilarmi, rahmatli? Ha, yo'q. Ha. Rahmat. Iloho. Amin. Duo qiling. Ishlar duosi. Ko'chalarimiz arvohlar tarbiyasi. Bolalarimiz shu ishlar qo'matini berib, ishlari yurishib, topganlariga baraka ato etib, umri uzoq, tan joni sog' bo'lsin, o'g'il qizlari sev farzand, sev davlat bo'lsin.
yurtimizga tinchlik bersin. Qilayotgan ishlarimizga fayz baraka. Alloh ajrini bersin mayli. Yaxshi Bor endi. chiroyli joy bo'pti. Sen Endi domlani olib kelamiz bir. O'tirarlar. Domlaga hali shoshib o'tirasan. Yo'q. Qur'onni nima qilarlar? Shu yerdan o'tganlarni. O'shanga aytib men o'rdizga. Nima qiling deb. Ya o'tir Umri. Bu ozgina nima olib kelib, bitta choylarni chaqirib, nima qilib shu yerda yo'q tarqatib yuborsa ham bo'ladi, yo'q masjidga bersa ham bo'ladi demoqchiman-da. O'zinglar qanaqa qilib kelishasizlar o'shani? Oldingi bolalar chaqirishuvdi ozgina. Domlarni chaqirib. Bu yerda o'tirishdi, duo qilishdi. Yaxshi ketyapti, bir xabar olib ketdim. Yaxshi chiroyli joyda bo'pti. Ha, kelib Mayli. Alloh barakasini shunaqa bersin. qilyapti. Endi buni bu yerda choyxonaning egasi boshqa. Boshqa. Bu yurg'izyapti. Ha, men aytdim. Arendatori boshqa. Men aytdim. Neynik. Unaqa. Men aytdim unga. Yaqinroq bolalarga bergin, shu yerda bor dedim. U yodik bolalar ketib qoladi dedim. Bu yerda yurg'izadigan bolalar bor dedim, shu yerda dedim. Bu yerda yurg'izib kelgan dedim, yurtdan dedim. Yurgan chiroyli joy dedim. Hali nimadan oldin ham kelishdi. Ben ishchi bilan ham yangi qilib olishimiz kerak, yaxshilab boshqatdan. Hali ishchi bilan ham boshqatdan. Almashtirib, hali damashni qilib, pulto'likdan qilib. Ana chiroyli joy. Novoxonalar ham ishga tushsa, chiroyli. O'z sho'tli bolalardan topilmayapti-da Navoiy ham. Ishlaydigani. Bu yerda kamda ketmaydi. O'rgatish kerak bu yerda. Mayli, shu qattiq bo'chalar.